Assalomu alaykum, Pazanda us kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan piyozdan juda ham antiqa retsept tayyorlaymiz. Gulli piyoz asosan ovqatdan oldin olib keladigan ishtahochar taom hisoblanadi. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchiman, endilikda Pazanda us kanalimizni Instagramda ham kuzatib borsanglar bo'ladi. Pazanda us dilafruz desanglar chiqadi. U yerga barcha pishirgan narsalarimni birinchi bo'lib joylayman. Endi retseptga keladigan bo'lsak, bizga katta piyoz kerak bo'ladi. Meni piyozim biroz kichikroq bo'lib qoldi. Bundan ham kattaroq piyozdan tayyorlasanglar, yana ham chiroyli chiqadi. Ko'rib turganingizdek, piyozni bosh qismini olmaymiz, orqasini olamiz va boshidan biroz ortiqcha joyini kesib qo'yamiz, xolos. Lekin bosh qismi o'zak sifatida qolishi kerak. Endi yonlaridan avval to'rga bo'lamiz. Endi har bir qismini 3 ga bo'ldim. Kattaroq piyoz bo'lsa 4 ga bo'lsanglar bo'ladi. Shuna qilib mayda qilib kesib chiqib, har birini orasini ochamiz. Iloji boricha har bir qavatini ajratishga harakat qilinglar. O'rtasidagi mayda piyozlarini olib tashlaymiz, kuyib ketmasligi uchun. Xolasanglar qoshiqda o'rtasini o'yib olsanglar ham bo'ladi. O'rtasi kerak bo'lmaydi, rosti. Men 2 ta piyoz tayyorlab oldim. Mana endi suyuqlik tayyorlab olamiz. Idishga 2 ta tuxum chaqamiz. 1 stakan sut quyamiz. 1 choy qoshiq tuz solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana suyuqligimiz tayyor bo'ldi. Endi alohida idishda 1,5-2 stakan un solamiz. 1 osh qoshiq tuz, murch va paprika soldim. Xohlasanglar mayda qalampirdan solsanglar ham bo'ladi. Biroz achchiqroq bo'lishi uchun endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana endi gulli piyozlarimizni avval unli aralashmaga solib, hamma joyga surtib chiqamiz. So'ng orqasini o'girib, ortiqcha unlarini to'kib yuboramiz. Bundan so'ng suyuqlikka, ya'ni sutli aralashmamizga solamiz va uni ham hamma joyiga tekizib chiqamiz. Endi buni ham orqasini o'girsak, ortiqcha suyuqligi to'kilib ketadi. Yana unga solamiz. Shu holda avval unga, suyuqlikka va yana unga solib 2-3 marta shu holatni takrorlaymiz. Mana oxirgi marta unga solyapman. Xohlasanglar yana 1-2 marta shu holatni takrorlasanglar bo'ladi. Unda ustidagi qoplamasi yana ham qalin bo'lib, chiroyli bo'lib chiqadi. Mana gulli piyozimiz tayyor bo'lib qoldi. Endi 1 soat muzxonaga qo'yib, ustidagi qoplamasini biroz qotirib olamiz. Ikkinchi piyozimizni ham xuddi shu tarzda unga va suyuqlikka botirib 2-3 martadan, oxirgisida esa non talqoniga botiramiz. Non talqoni menda biroz yirikroq bo'lib qoldi, yana ham mayda bo'lsa, chiroyli mayin bo'lib chiqadi. Ko'pchilik so'ragandi, non talqonini qanday tayyorlaysiz deb. Xohlagan noningizni qotirib, maydalab olsanglar bo'ladi, lekin men corn flakes deyiladi, shakarsiz siryo, o'shani maydalab olaman. Xlopki deyiladi sizlarda. Juda ham oson tayyor bo'ladi. Mana endi birinchi piyozimizni muzxonadan olib, orqasini ustki qismini o'girib, birinchi qovurib olamiz. Qozonga 1 litr yog' qo'yib, o'rta olovda piyozimizni ikkala tarafini qizartirib qovuramiz. Olovlar juda ham baland bo'lmasin, usti qizarib, ichi pishmay qolishi mumkin. Yog'ilar albatta ko'p bo'lsin. Mana usti qizardi, endi tag qismini ham aylantirib, qizartirib qovurib olamiz. Mana gulli piyozimiz pishdi. Endi buni salfetka ustiga qo'yib, ortiqcha yog'larini shimdirib olamiz. Mana orqasini o'girib qo'ysanglar, yog'lari oqib ketadi. Ikkinchi piyozimizni ham xuddi shu tarzda orqa oldini o'rta olovda qizartirib, qovurib olamiz.
Mana ikinci piyozimiz ham tayyor. Buni ham salfetkaga qo'yamiz. Endi sous tayyorlaymiz. O'tgan galgi sousni ko'pchilik so'ragan ekan, qanday tayyorlashni ham ko'rsating deb. Oddiy tomat pastasidan va mayonezdan foydalanamiz. Teng miqdorda idishga solamiz. Xohishga ko'ra ziravorlar solamiz. Men quritilgan piyoz, tuz va murch soldim. Xolasanglar, ko'katlar solsanglar yana ham mazali bo'ladi. Endi bunga ozroq suv solib, hammasini yaxshilab aralashtiramiz. Sousimiz tayyor. Juda ham mazali, yoqimli sous bo'ladi. Ham juda oson tayyorlanadi. Mana piyozlarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni souslari bilan dasturxonga tortsak bo'ladi. Juda ham mazali, noodatiy narsa bo'ladi. Tayyorlab ko'ringlar. Ayniqsa mehmon dasturxoniga qo'ysanglar, hammani lol qilishingiz mumkin. Rostini aytsam, juda ham noodatiy narsa bo'ladi. Chiroyli ham, yoqimli ishtaha. Yana kelasi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.